Qarangda, bizani chiqib ketganimizdan keyin kirib kelgan. Qara. Qayerda bo'lgansizlar o'zlaringiz? Bozorga ketgan bo'lganmiz. Narsalarni tichdan qaraganman. Kamerani ko'radi o'zi. Kamerani ko'radi. Nimadir olib kelib topshirishga. Nima bu? Akalar, 2025-yilda anchagina скидка bo'ldi. Sizlar ham ko'rib, kuzatib bordingizlar. 2025-yilning oxirida, yangi yil arafasida sizlar uchun eng katta mega aksiyaga start berdik. Bu aksiyamiz nimalardan iborat? Потолок Alcantara yoki автоткань dan qildirish 1,5 million so'm qilingan 1 million so'm. Orqa пол сфера Nexia 2 dan tashqari любой mashinalarga 180 ming so'm, 350 ming so'mga qilingan. Old oyna, old лобовой солнцезащита 800 ming so'mga qilingan 400 ming so'm. Полировка 2 слой i 900 ming so'm qilingan 500 ming so'm, 3 слой i 100 dollar qilingan 900 ming so'm. Keramika 3 слой полировка si bilan birgalikda 1 слой keramikasi 250 dollar qilingan 150 dollar. Salon чистка 800 ming so'm qilingan 400 ming so'm. Yana mashina состояния siga qarab. Бронеплёнка kapot qismi 200 dollardan 350 dollargacha qilingan 150 dollardan 200 dollargacha, kapotni размер iga qarab, akalar. Elektrik xizmatlarimizga 50 foizlik скидка ni e'lon qilamiz. Aksiyamiz amal qilish muddati 10 dekabrdan 28 dekabrgacha amal qiladi. Hoziroq pastdagi nomerlarga telefon qilib, o'zlaringiz joylaringizni bron qilib qoldiringlar. Ortiqcha ovoragarchiliklarsiz xizmatlarimizdan foydalanib ketasizlar. Hammaga rahmat, kuzatishni davom etinglar, akalar.